Bu yerdan maqtabsan bola. Sen nima ishing bu, kampir? Hali shunaqamisan? Kuvva qilma borishingni qil. Men seni uyimga taklif qilmoqchi edim. Voy, jonim bilan ketdik. Tura qol. Choying qani, kampir? Hozir, qizim, hozir. Chalqin chalqin qimirla. Mana choy. Ich, qizim. Qornim to'ydi. Ko'zi qora, qo'shi qora, sanamginam. Nanay, nanay, nanay. Zerikdim, ketaman. Ketsang ketaver, qizim. E, sovg'a qani? Qanaqa sovg'a? Mehmon ketayotganda sovg'a beradi-ku. E, hali shunaqa degin. Xo'p, bo'lmasa. Sandiqni uyingga borgandan keyin ochgin. Ha, yo'lda ochib yurmagin. Bo'pti, bo'pti. Сама знаешь. Bu kampir yana nima beribdi ekan, a? Bitta bilaguzukmi?